Lenovo'dan kanal uchun Lenovo'dan Lenovo IdeaPad Slim 3 modelimiz bor. Mana Lenovo IdeaPad Slim 3. Bu kameralar bunaqa noodatiy bo'ladi usti. Bunaqa ko'tarib tushgan bo'ladi. Core 5 13 olot, ham H protsessor, 8 GB RAM bor, DDR5, 512 SD xotirasi bor. 8 yadro, 12 поток, holati zo'r. Чёткий atroflari, hamma joy чёткий. Narxini juda скидка da qo'ydik. Uni o'timiz narxi hatiga 270 dollar. Core 5 13 avlod H protsessor bo'lishiga qaramay, DDR5 bo'lishiga qaramay, narxini 270 dollar qo'ydik. Chunki скидка da qo'ydik. Chunki buni o'timizni chetda kichkina anaqa joyida пятно si bor, urilgan joyi bor. Lekin ishlashga umuman ta'sir qilmaydi. Mana shu joy uchun ham bir 10 yil garantiya beriladi. Holati juda yaxshi, faqat shu joyda пятно si bor, bo'ldi. Narxi 270 dollar, kanal uchun скидка da qo'ydik. Core 5 13 H protsessor. Ham 8 GB RAM, DDR5, полный parametr, 8 GB RAM, DDR5, 512 SD xotirasi bor. 8 yadro, 12 поток. Kuchli protsessor, ham игровой ichida protsessor bor. H. Коробка документ full, hammasi bor. Зарядный коробка dokumentlari o'zi bor. Taglari ham juda чёткий. Faqat mana shunaqa joyda пятно si bor uchun narxini скидка da qo'ydik 270 dollarga.